Assalomu alaykum, do'stlar. Bu video Farg'ona yo'li, Uzbum, Obod makon, Baku ko'cha, Severniy vokzal, buyog'i Risivigacha yashaydiganlar uchun. Endi Laxmda yangilik. Bizni atrofimizda 2 kilometrgacha bo'lgan joylarga доставка miz бесплатный bo'ldi. O'sha siz yoqtirgan yarim metrli gigant xot-doglar, xohlasangiz donat, xohlasangiz yarim metrli xaggilarni 2 kilometrgacha bo'lgan masofaga tekinga uyingizgacha yetkazib beramiz. Mana доставщик larimiz. Xohlasangiz, oilaviy kelib o'tirib yeb ichib ketsangiz ham bo'ladi. Mana muzdek qilib joylarni, sharoitlarni qilib qo'yganmiz. Ichkarida konditsionerlar bilan oilaviy o'tirib yeb ketsanglar ham bemalol. Ha, aytgancha, rayhonlarimiz ham yam yashil bo'lib o'sishni boshladi.